Herkese salam dostlar, sizler bilen yeni ve yeni bu menur Nurhan Gamer dostlar. Dostlar, bu kısaca videonu avutganımın sebebi bitti sal yomon rock yengilikim bor. Bu video çıkış sal şekillaşadı endi dostlar. Ozile bilip durdular. Maşu hafta muma video çıkarganım yo. Çünkü maktab boshlandi, o'zingizlar bilasizlar, sal vaqtim yetmayapti. Lekin vaqt topsam do'stlar, sразу video olishga kirishaman do'stlar, sразу. Vaqt topsam, juda ham video xohlayotgan bo'lsangizlar, 100 ta bo'lishimizga yordam beringlar do'stlar. Gapimga javob beraman, 100 ta bo'lganimizdan keyin sразу video chiqadi do'stlar. Yana 20 ta obunachi qoldi, shundoq yig'ib tashlaylik, keyin video chiqadi do'stlar. Chiqarim sal sekinlashgani uchun uzr so'rayman do'stlar. Mana yomg'ir ham yog'ib ketdi. Bu qayg'uli xabardan.